kunda yangi komplektlar kelishda davom etadi. Bu yerda ko'rib turgan komplektlarimizni hammasi yangi keldi. Bulardan kelishgan arzon narxlarda xarid etishlaringiz mumkin. Bizlarda yana o'yinimiz ishtirokchisiga aylanishingiz mumkin. Ikkita oltin yuzuk, ikkita oltin kulon, uchta kumush komplekt, uchta kumush yuzuklarimiz qo'yilgan. Ham bizlardan komplekt arzon narxda xarid etasizlar, ham shunday o'yinimiz ishtirokchisiga aylanasizlar. To'ychilar uchun ham, qo'shaloq to'y etaman deganlar uchun ham bizlarda qo'shaloqdan komplektlarimiz ham topiladi. Bizlarda aksiyada qo'ygan komplektlarimiz hali ko'p, davom etib turibdi aksiyalarimiz. Grammlarni esa 1 million 200 ming so'mdan boshlab qo'yganmiz aksiyada. Shuning uchun bemalol magazinga tashrif buyurib, shuncha eshitgandan bir ko'rib o'zlaringiz xarid etganingiz dim yaxshi bo'ladi. Kelaverasizlar. To'ychilarimiz uchun bizlarda alohida sovg'alarimiz ham bor. To'ychilarda eslatib o'tamiz, bizlarda kiyim kechaklarimiz ham aksiyada qo'yganmiz. 2,5 million so'mlik paltolarimizni 1,5 million so'mdan, 1 million 300 ming so'mdan qo'yganmiz. Bemalol magazinga tashrif buyurib, paltolarimizdan, oltinlarimizdan kelishilgan narxlarda xarid etsanglar bo'ladi.